Shunday bir insonlar bo'ladikim, ularning xotirasini hech qachon unutib bo'lmaydi. Maftun bo'ldim qo'shig'ining ilk birinchi ijrochisi Botir aka bo'ladilar. San'atkor bo'lmaganda meni taxminimcha yo yozuvchi bo'lardi, yo katta faylasuf bo'lardi. Barnolar ichra barnorana 90% dan oshiq rasmlarida Botir aka ko'zingizga qaramaydi. Nega? Buni olami boshqa bu odamni. Na qara maqsali o'g'lingni ko'zi boshqachayu. Ministr bo'ladi bu balang deb hali joyda bir gapirib tashaganlar. Yezihratan fiswa. Raytu haqiswa. Botir aka arab tangosini bir shaharli yosh bola aytyapti, eshitib ko'ring dedi. Eng omadli qo'shiq bo'lgan menga shu arab tangosi. Mana shu Majnuntol qo'shig'ingni men aytay degan ekanman. Ya men shuni aytib bermoqchi edim. Ana marhamat. Bosh yuvib Majnuntol bir kun. Chiqqanimiz bloq bo'yiga. Ko'chaga olib chiqib, olib ketishayotganda oppoq qor yoqqan ekan. Kecha bog'da oy shulasi. Bunday insonlarni hech qachon unutib bo'lmaydi. Unutmoq oson emas ularni. Barchalar bo'lsin, chal yurdim.